gruzin xalqining ardoqli adibi Nodar Dumbadze asarlarida ifoda etilgan ezgulik, insonparvarlik, adolatsevarlik, xalqqa muhabbat tuyg'ulari uni boshqa xalqlar o'quvchilari uchun ham suyukli yozuvchiga aylantirgan. Uning Men buvim Illiko va Illarion asari 1960-yilda yaratilgan. Yozuvchining bu asarida 2-chi jahon urushi yillaridagi gruzin qishloqlaridagi og'ir va mashaqqatli hayot manzaralari, bir-biriga o'xshamaydigan taqdir egalari obrazi yorqin aks ettirilgan. Asar ravon yozilgan, yengil o'qiladigan va kulguga boy qiziqarli syujetga ega. Bizning zamonda ota-onalar o'z farzandlariga g'amxo'rlik qilishga vaqt topolmayotgan paytda Illiko va Illarionning Vashalimedziga o'z farzandidek qayg'urgani ham chinakam insoniy fazilatdir. Asarda odamlardagi fidoyilik ham yaxshi tasvirlangan. Jumladan izg'irin qish kunlarida urush egalari uchun egnidagi yagona qalin kiyimni ham berib yuborgani buning isbotidir. Bu asarni o'qish jarayonida ba'zi joylarda xandon otib kulasiz, ba'zilarda esa xo'ngrab yig'lab yuborasiz. Asar komediyaga boy va shu bilan birga hayotning achchiq haqiqatlari ham juda ta'sirli qilib keltirib o'tilgan. Bu asar orqali yaqin insonlarning qadriga yetish, ularga yordam berish, ularni xafa qilmaslik uqtiriladi. Yana har qanday holatda ham tushkunlikka tushmaslik kerakligi aytiladi.